Mana o'sha hamma yaxshi ko'rgan va bir kunda tugab qolayotgan rangi shu bo'ladi ryukzagimizni. Tez ulgurib olishinglarni tavsiya qilaman, chunki sanoqli keldi bundan. Sizlarga ichini ochib ko'rsatmoqchiman. Mana qanchalik zo'r narsaligini, buni замок larini qaranglar, o'zi original narsaligi bilinadi, o'rtoqlar. Mana ichlarini ko'rishinglar mumkin, ichlari juda yam keng, zo'r ochiladi. Yonlarida mana to'rtta tomonda cho'ntaklari bo'ladi. Bemalol kashalarni, idishlarni solib qo'yishligi to'g'ri keladi, o'rtoqlar. Oldida ham термо отдел i bor, mana bemalol haroratni ushlab beradi kasha, butilka, suvlaringlarni va orqasida ham mana cho'ntagi bor, o'rtoqlar. Bu cho'ntak nima uchun xizmat qilishini man doim aytaman: pampersni tepadan olib o'tirmaysizlar, mana tagiga taxlanganda прям tagidan olaverasizlar va ishlatilgan pampersni qo'yish uchun mana bunaqa замок li cho'ntagi ham bor, o'rtoqlar. Yonlarida ham mana manjetli qilinyapti cho'ntaklari va bu tomonidagisi ham xuddi shunaqa salfetka qo'yish uchun mo'ljallangan, bu yoqdan tortib overishligiga mo'ljallangan, o'rtoqlar. Buni mana shu rangidan va mana bu ranglardan bor, besh xil rangidan hozir do'konimizda bor. Xohlaganinglarni olsanglar bo'ladi, 280 000 so'm narxida bo'lyapti.